To'pisan, sen пылесос san jalab. Sen telefoning Tetris, sening esa ko'ting bo'q. Sening interneting qotib yotadi. Okey. Nima jallod? Akkaunt ban bo'lib qopti. Хуй не знаю. Nega? Akkauntim ban bo'lib qopti, ochib bering. Baribir botsan-ku, o'ynab nima qilasan? Yaqinda turnir bor, yangi o'yinchi kerak bizlarga. Yangi o'yinchi? Shunda men botmanmi uni yonida? Qulog'ing katta bo'lgan bilan miyang kichkinada, albatta. Xo'sh. Yangi donator o'yinchi chiqibdi, uni topib kel, uni og'ziga beraman нахуй. U bilan birinchi men lobbi o'ynayman. Cheater bo'ladimi, iPadda o'ynaydimi, menga похуй, tez top. Kim ramen aytdi? Mana lag'monxo'rlar bilyapti. Hoy, boqqorningni ol. Uzr, брат, bu toshoq edi. Hoy. Ey, uzr, chiqib ketdi bilmasdan. Qaranglar, turnir bor ekan. Nima? PUBG'dan turnir, yutganga 60 UC, 70 ta kanalga a'zo bo'lish kerak ekan. Qani turlaringga, po'q yosizlarmi bu yerda? Turnir bor ekan, hamma turnirga давай. Chumataki.